Alaykum, do'stlar qadrdonlar. Xudo xolisa, bugun jigarrang derazalarimiz bo'yicha tanishtirib boramiz. Xudo xolisa, bu derazamiz bir eni 1.30, balandligi 1.60 lik размер imiz bo'ladi. Xo'p, bu yerda 1.30 ga 1.70 lik обрез larimiz turibdi. Xudo xolisa, aloqaga quyidagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bu размер imiz 1.40 ga 1.60 lik, 1.20 ga 1.60 lik, 1.20 ga 1.50 lik, 1.30 ga 1.50 lik, 1.20 ga 1.40 lik, bu yerda 1.30 ga 1.40 lik размер larimiz. Bu yerda kichkina домный размер larimiz bo'ladi. 1.10 ga 1.60, 1.10 ga 1.70, bu yerda 90 ga 1.60, bu yerda 1.10 ga yana bir bor 1.70. Xudo xolisa, bu yerda 90 ga 1.70, 90 ga 1.70. Xudo xolisa, ba'da размер larimiz, ассорти kichkina размер larimiz, misol uchun, garaj uchun qo'yilmoqchi bo'lgan размер larni, hamma размер larimiz bor. Xudo xolisa, kelsanglar, tanishtirib boramiz. Adres tushuntirib o'tadigan bo'lsak, Namangan viloyati, Uchqo'rg'on tumanidan bo'ladi, do'stlar. Xudo xolisa, kelsanglar, narxlarni chiroyli qilib beramiz. Standart размер larimiz hammasi 750 ming so'mdan оптом narxda chiqarib beryapmiz, do'stlar qadrdonlar. Siz vodiydan bo'lishingiz shart emas, vohadan bo'lsangiz ham, qaydan bo'lsangizdan taqdiy nazar chiqarib berishga harakat qilamiz. Bittadan layk bosib qo'yishni unutmang. Burada katta ayvonimiz uchun ham romlarimiz bor. Balandligi 1.60, eni 2 metr. Buni 1.70, 1.80 balandliklari, eni 2 metrgacha romlarimiz bor. Bundan tashqari, faqat kichkina romlar bilan cheklanib qolmaymiz. Hamma размер da romlarimiz bor. Xudo xolisa, layk bilan подписка bosib qo'ysanglar, Xudo xolisa, hammasini kuzatib borasizlar. Burada 1.5 ga balandligi 1.70 lik. Xudo xolisa, bu yerda 1.40 ga 1.40, bu yerda 1.60 ga 1.60 lik, bu yerda 1.40 ga 1.70 lik размер larimiz bor. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar qadrdonlar.